Қазір қай райондамыз біз? Ал Фараби 21. Әл Фараби көшесі, 21 үйдеміз. Подружкам полный құйып жатыр мияқа. Полный арматураны өргесіздер ма кәдімгі қолмен? Иә. Колонналарды бізден алатын шығарсыз арендаға? Иә. Құдай қаласа. Біздің опалубкалар қандай екен, братан? Мощный, братан, Айтыңызшы, вообще. еркекшесін айтыңызшы. Вообще. Жамандасаңыздар, ризамын ше. Мына подушканың үстіне тағы да бетон құйылады, оны да біздің опалубкадан аласыздар ма? 1 метр фундамент құйылады, кейін А? полный каркас, ригель, колонна жүреді. Ары полный сізден аламыз ғой. Мықты, құдай қаласа. Құдай қаласа. Хабарласыңыздар. Бүткіл Шымкентте мықты, ең номер один ғой. Әне. Әкең опалубкасы. И. Зың ғой мына жақта. Қазір Трек Групп деген аты. Иә. Сондай ғой. Колонналар құйылады. Кәдімгі зор қылып істеп жатыр екен братандар ше. Риза болдым. Ұра беріңіздер, братан. 20 жылдан бері Шымкенттеміз ғой, как местный болып кетті ғой. Есіміңіз кім, братан? Елдар, Елдар. Элдар. Элдарға хабарласыңыздар, үй соғып жатсаңыздар, Любой. четкий, мощный қылып істеп береді. Рекламаға енді 500 мың ақша беріңіз енді, братан. Болды, қазір. Все, жақсы, зор болып жатыр. Бізде опалубка да бар, леса да бар. Егер де опалубка, леса керек болатын болса, арендаға алатын болсаңыздар, хабарласыңыздар астыңғы телефон номерге.